Assalomu alaykum, hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Men sizga murojaatim, men Samarqand viloyati Payariq tumani Oqtosh mahallasida yashovchi Mutalib Miromonovich bo'laman. Men sizga murojaatim, men 2011-yil O'zbekistonimizda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilini olish uchun pul mablag'larim yetarli bo'lgani uchun Jizzax viloyati Allaroq tumanida avtosalonga borib, avtosalonda mashin borligini, u yerga 50% pul to'lashim, pul to'lagandan keyin avtosalonda bilan shartnoma tuzishligini aytgan. Va men o'sha yerda Allaroq tumanida avtosalonda ular bilan shartnoma tuzilib, Asaka bankga, Jizzax viloyati Asaka bankiga 50% to'lovni qilganman. O'shanda 50% to'lovi 8 million 300 ming bo'lgan. Damas'ning narxi 16 million 200 ming edi. Shu shartnomani tuzgandan keyin menga 2012-yil oktyabr oyida Damas'ni yetkazib berishligini va shartnomasini tuzdik. Shartnomalarni qo'limga berdi. Shundan keyin men 2012-yil yanvar oyida chaqirdida yana Damas'ning 85% to'lashligimni va shunda o'sha 2012-yil oktyabr oyida yetkazib berishligini aytdi. Va men yana qo'shimcha 5 million 800 ming to'ladim. Shunda 14 million 100 ming pulim bo'ldi. Damas'ning narxi 16 million 200 ming edi. Shu 2012-yil oktyabr oyiga kelgandan keyin menga Damas'ni berishligini so'rab borganimda avtosalonda hozir Damas yo'qligini va kelsa yetkazib berishligini aytdi. Va o'sha salonning shartnomasi bo'yicha menga Damas yetkazib berilmadi. Men shu murojaat bo'yicha Jizzax fuqarolar sudiga murojaat qildim. Va fuqarolar sudi meni ishimni ko'rib chiqib, mening anomga xalq berdi. Foydamga xalq berdi. Va men sudda Damas'ni yetkazib berishlik va anosini oldim. U sud anosi tartib qilinmadi. Shu men sarkardan bo'lib u yoqlarga, bu yoqlarga borib yuribman. Mana 2012-yildan beri Adliya vazirligiga, Jizzax sudiga, departamentiga, oliy sudga hammasiga murojaat qildim. Lekin mening murojaatimni qabul qilmayapti. Amaliy yordam ko'rsatmayapti. Sizdan iltimos, hurmatli prezident, menga bir amaliy yordam ko'rsatib, hech bo'lmaganda shu pulimni yo bo'lmasa o'sha Damas'imni tiklab bersangiz, sizdan iltimos qilaman.